Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va la aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning tilidan 30 ta qissa. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadis Imom Buxoriyning sahihlaridan keltirilgan. Annahu zakara rajulan min bani Isroila sa'ala ba'd bani Isroila an yuslifahu 1000 dinar. Faqol i'tini bish-shuhada ushqiduhum. Bani Isroildan bo'lgan bir kishi boshqa bir Bani Isroillik bir kishidan 1000 dinarni qarzga so'radi. Qarz haqida bilingizlarsiz. Qarz berayotgan kishi guvoh qilishligim uchun guvoh keltir bizga. Ya'ni menga biror bir odam olib kelganki guvoh bo'lsin. Qarz olayotgan kishi Allohning o'zi guvoh dedi. Faqol kafa billahi shahidan. Faqol atini bil kafil. Haqdor qarz berayotgan odam aytdi, menga kafil keltir dedi. Ya'ni kafil degani sen bera olmay qolsang men beraman degan kafillikka oladigan odam. Menga kafilni keltir deganida qarz olayotgan Allohning o'zi kafil dedi. Qarz berayotgan odam to'g'ri aytding dedi. Allohni guvohligini ham qabul qildi, Allohni kafilligini ham qabul qildi. Ma'lum vaqtda qatar berishlik sharti bilan 1000 dinorni qarzga berdi. Faharaja fil bahri faqada hajatahu thumma iltamasa markaban yarkabuha yaqdamu alayhi lil ajal alladhi ajjalahu falam yajid markaban. Boyaga qarzni olgan odam dengizga kemaga chiqib tijorat safarlari bilan ketdi. Endi ishlarini bitirib bo'lganidan keyin va'da qilingan muddat keldi, qarzni ado qilishlik kerak. Endi yurtiga qaytib ketishlik uchun kema qidirib dengizi bo'yiga keldi. Lekin yurtiga ketadigan kemani topolmadi. Fa akhadha khashabatan fa naqaraha fa adkhala fiha 1000 dinarin va sahifatan minhu ila sahibihi. Shunda bir katta g'olani, xodani yoki bir yog'ochni oldida ichini o'yib, ichiga 1000 dinar pulni soldi. Yana shu haqdorga berilish kerak bo'lgan pulni soldi. Yana shu haqdorga maktubni ham yozib soldi. Uni berkitdi. So'ngra dengizni oldiga olib kelib turib, Parvardigor, o'zing bilasan. Men falon bandangdan 1000 dinorni qabul qilganman, olganman. Mendan guvohni so'raganida seni guvoh qilganman. Mendan kafilni so'raganida seni kafil qilganman. Bunga rozi bo'lgan. Seni kafilligingga rozi bo'ldi. Men uni haqqini jo'natishlik uchun kema qidirdim. Bir necha marta qidirdi, topolmadi. Topolmadim. Endi bu molni senga topshirdim. Dedida mol va yozuv solingan boyagi yog'ochni dengizga tashladi. Yog'och dengizga qarab kirib ketdi. Keyin qazlar yurtiga qaytib ketadigan yana bir boshqa bir kemani qidirib davom etdi. Qarzni berishlik muddati kelganida boyagi pulni bergan haqdor va'dalashilgan vaqt kelganida dengizni bo'yiga chiqdi. Kelib qolar aytilgan vaqtga. Chunki Allohni shahid qilgan, guvoh qilgan, Allohni guvohlikka o'tkazgan, Allohni kafil qilgan, yolg'on gapirmasa kerak deb aytilgan muddatda chiqib keldi. Dengizni bo'yida turar ekan to'satdan uni ko'ziga bir yog'och ko'rinib qoldi. Haliga yog'ochni oldi. Kutdi, boyaga haq qarzdor kelgani yo'q. Uyimga bir o'tinga ishlatarman dedi-da, yog'ochni uyiga olib borib, yordi. Yozdi ichidan molni va maktubni topdi. Bu molni topib bo'lganidan keyin boyaga qarzdor 1000 boshqa 1000 dinorni oldi-da, haqdorga bergani keldi. U kelib haqdorga Allohga qasam,
molingni vaqtida qaytarib berish uchun oldinga keldim, kelmoqchi bo'ldim, lekin kema topolmadim dedi. Ammo hozir kelganimdan boshqa kema bo'lmadi undan ertaroq dedi. Hola qala hal kunta ba'atha ilayya bi shay'in haqdor menga biror narsa yuborganmiding dedi. Qarzdor aytdim-u kema yo'qligi uchun kela olmadim. Birinchi imkoniyat bo'lishiga keldim dedi. Haqdor aytdi, sen yog'ochga solib yuborgan omonat molni Alloh yetkizdi dedi. Bu 1000 dona dinor bilan qaytarib olqinga dedi. Sahih Buxoriyda. Mana hadisning matni. Bu qissadan olinadigan saboqlar. Kimi qarzi yo'q. Kimi haqqi yo'q. Hammada qarz bor, hammada haq bor. Kimdadir undira olmayotgan haqqi bor, kimidir to'la olmayotgan ijiyekanlar yo haqqi bor yo qarzi bor. Endi unisi ham bunisi ham bo'lgan odam endi o'tiribdi. Chunki bu ko'chadan behavar, u issiq sovuqda unga ta'siri yo'q. Mana endi qarz uzishlik, omonatni ado qilishlik. Shunday mazmunda hadis bor. Kim qarz olsa, uzishlik niyatida, Alloh uni qarzini o'tadi, uzadi. Kim uzishlik niyatida olmasa, Alloh uni qarzini uzmaydi, o'tamaydi. Olayotgandagi niyat qanaqa edi? Bir yil davriga kelib turib, yaxshi summaga chiqarganimdan keyin bitta uxlatib qo'yib ketaman degan niyatmi? Bu odam hech qachon to'la olmaydi. Chunki innamal amalu binniyat. Hadisdan olinadigan saboqlar. Birinchisi, Bani Isroilning orasida albatta solih kishilar ham bor edi. Chunki Allohni o'rtaga qo'ydi, nariga haqdor qabul qildi. Allohning shahidligini, Allohning kafilligini qabul qildi. Bu solih ekanligini belgisi. Va ikkinchi Bani Isroilning kishi qarzdor. Allohni o'rtaga qo'yganligidan, Allohdan qo'rqib, qarzini uzishlikka shuncha bir harakat qildi. Va min ahlil kitob man in ta'manhu biqintari yu'addihi ilayk va minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilayk illa ma dumta alayhi qoima. Alloh ahli kitob haqida shunday deydi. Ahli kitob orasida shunday kishilar borki, ahli kitoblar kimlar? Yahudi va nasroniylar. Ya'ni Allohdan kitob olgan xalqlar. Yahudiylar va nasroniylarning ichida shunday odamlar borki, unga behisob molni omonat qo'ysangiz, xiyonat qilmay sizga qaytaradi. Shunaqalari ham bor. Ularning orasida yana shundaylari ham borki, unga bir dinorni ishonib bersangiz, to ustida turib olmaguningizcha sizga qaytarib bermaydi. Ha, unaqalar musulmonlar ichida ham bor. Endi yo'q bo'lib turib bera olmayotgan boshqa masala. Bo'lib turib bergisi kelmayotgan ikkinchi masala. Alloh aytadi, buning boisi ularning omiy kitobsiz kimsalar uchun bizning ustimizga hech qanday yo'l yo'q deyishlaridir. Ya'ni ayrim yahudiylar o'zlaridan boshqalarni past tabaqa hisoblab, biz Allohni suygan bandalarimiz, qolganlarni pullari bizga halol bermay qo'ysagan bo'laveradi degan e'tiqodda bo'ladi. Lekin Bani Isroilning ichida mana shunday bir solih insonlar ham bo'lgan. Ikkinchidan, Allohning guvohligi, Allohning kafilligi eng ulug' kafillik va guvohlik. Alloh guvoh gapirayotganiga so'zimga bir odam aytdimi? Ishoning, boshqa guvohi bo'lmasa. Alloh guvoh, vallohi deydi. Men masalan Allohga qasam shunday deydi. Musulmon odam hech qachon yolg'on so'ziga Allohni guvoh qilmaydi. Birodar, Allohga qasam deyapman, ishoning degandan ishonmayotganingiz bu sizdagi ayb nuqson bo'ladi. Endi agar Allohni o'rtaga qo'yib turib yolg'on qasam ichayotgan bo'lsa, albatta buni shu qasamni ichayotgan odamga albatta zarar deyadi. Bu kishi Allohning guvohligini ham, kafilligini ham qabul qildi. Uchinchidan, qarzlarni vaqtida ado qilish ulug' vojiblardan. Hadisda aytilgandek, qiyomat kunida Alloh taolo bir bandani jahannamdan, ya'ni gunoh amallari ko'p bo'lib ketganligidan jahannamga kirgizib azoblar ekan, Alloh Karim zot do'zoxdan chiqaradi. Alloh nimaga do'zoxda kuydiradi? Alloh azza va jallaning haqlarini yeganligi uchun banda. 30 kun roza tutish Allohning haqqi edi. Tutmadi, gunohkor, do'zoxga loyiq. 5 mahal namoz o'qish kerak edi. Allohning haqqini yerda o'qimadi, do'zoxda kuyadi. Allohning haqqini yeganligi uchun do'zoxda kuyadi.
Endi Alloh Karim zot, qalbida zarracha iymoni bor bo'lsa odam chiqaradi. Chiq deydi. Kechdim deydi. Alloh Karim, jannatga bor deydi. Jannatda ostonasiga yetgan paytda bir to'p odamlar kutib turgan bo'ladi. Hadislarda shunday deyiladi. Alloh aytadi, "To'xta. Men haqqimni kechdim, ammo mana oladi senda haqqi bor. Buni pulini olib bermagansan, senda haqqi bor. Buni so'kkansan, buni urgansan, buni g'iybat qilgansan, bunga zulm o'tkazgansan, endi o'zinglar kelishib olinglar" dedi. Alloh kechadi. Alloh kechadi. Bandasi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir musulmon vafot topganida janozasini o'qishlikdan avval buni birovdan qarzi bormi deb so'raydi. Arzimagan chaqani aytishadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'qimayman janozasini dedi. Shunda bir kishi men to'layman dedi. Zimmasiga olgandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam janozasini o'qidi. Ertasi kuni haligi kafillikka o'tgan qarzini yelkasiga odamni olib payg'ambarimiz ko'rdida qarzni uzib qo'ydingmi dedi. Ya Rasululloh, kecha o'ldi-yu deb payg'ambarimiz darg'azab bo'lib ketdi. Shoshib borib to'rab kelgandan keyin payg'ambarimiz aytdi, "Mana endi qabrda uni jasadi sog'idi" dedi. Meni zimmamga deb turib, janozada bo'yniga olayotgan aka-ukalar, agar haqdorlar kelsa, tezlik bilan, zudlik bilan to'lab qo'yishlik kerak. Tushunarliga? Chunki bu haqqini qodir bo'lib turib bermaslik bu gunoh bu. Gunoh insonni duolarini ijobat bo'lishidan to'sadi. Demak, qarzlarni vaqtida ado qilish nima ekan? Vojib ekan. Boyaga haqdor odamlar bu do'zaxdan chiqqan, avf qilinib chiqqan bandani savoblarini olishni boshlaydi. Haqlariga yarasha. Savobini oladi, oladi, tugadi savoblar. Lekin haqdorlar yana turibdi. Endi nima qiladi? Endi nariga qo'ygan haqdorlar bunga gunohini yuklashadi. Chunki savobi qolmadi deb beradigan. Endi mana shu gunohlar bilan tushib ketadi. Shu gunohlarga yarasha azoblanmagunicha chiqmaydi endi. Shuning uchun Alloh haqqidan kechadi Karim zot, bandalari kechmaydi. Allohdan qo'rqaylik. Bizning musulmonligimiz faqat masjidga yurishda yoki bir chiroyli sipo bo'lib yurishda ko'rinmasin. Mana shu pul oldi berdi muomalalarimizda ham ko'rinsin. Nima demadinglar? Men namozxonman deb pesh qiladi, keyin haligi muomalaga kelganda. 4-chidan. Sabablarni qoyim qilib ijobat bo'lishiga aniq ishonib duo qilishni kerak. Qarzdor kemanista bordi, aytilgan muddatda kema yo'q. Yog'ochni olib soldi, qarangami yuradi. 1000 dinor yani katta pul. Allohni uni duosini ijobat qilishiga bo'lgan e'tiqodini mustahkamligidan shunday yog'ochga solyapti, oqizvoryapti. Yana nimasi ajoyibdi? Bu g'ola yoki xoda yog'och adashi boshqa mamlakatga oqib ketmadi. Dengizga cho'kib ketmadi yoki boshqa odamning oyog'ini toyib borib to'xtamadi. Nima uchun? Boyaga odam Allohdan qo'rqib qarzni uzaman deganligi uchun. Shuning uchun qarzi bor akalar, ukalar yoki qarzga bir narsa olayotgan odam bo'lsa, uzaman albatta birinchi imkoniyati bo'lishimda bo'lishi bilan qaytarib beraman degan niyat pokiza bo'lsa, Alloh o'zi yordam beradi uzishlikka. Qul o'zini ozod qilaman deb bir odam qarz olib ishlab o'lib kelsa, Alloh ado qilib qo'yadi qiyomatda qarzini. Bir odam uylanishlik uchun qarz olib uzolmasdan o'lib ketgan bo'lsa, Alloh taolo ado qilib qo'yadi, chunki o'zini pokiza saqlashlikdan maqsaddir. Yana bir odam oilasi qiynalib qolganda qornini boqishlik uchun majbur qarz olib uzolmay o'lib ketsa, Alloh buni ham qarzini ado qilib qo'yadi. Agar niyati nima bo'lgan bo'lsa, to'g'ri bo'lgan bo'lsa. Bu o'rinda mana shu qarzdor odam 6 ta sababni qoyim qildi. Kema qidirdi. Kema topolmadim deb Parvardigorga duo qildi. Yog'ochdan o'ygan, yog'ochni olib o'ydi, pulni solib yamadi. Dengizga tashlab, dengizga kirib ketishni kutib turdi, keyin yana kema qidirdi, undan keyin boshqa 1000 dinorni olib bordi. Tushunarlimi? Alloh azza va jalla 5-dan mehribon zot uni duosini ijobat qildi. Hozir aytganimizdek, boshqa biroq ko'tarib ketmadi u yog'ochni. Qarang, yordida yanachi u. Shunday sumalakda tashlab olganda butun baravar. Nima bo'ldi? Ketdi. Shuning uchun nima bo'larkan deyishlik bizning ishimiz emas. Sabab qilaylik, natija kimdan? Alloh taolodan. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum.
duo qilinglar, duolar ijobat qilaman dedi. 7-dan duoni ijobat bo'ladigan sabablarda qoyim qilishlik kerak, hamda duoni to'sadigan ishlardan ehtiyot bo'lishlik kerak. Summa tagar rajulan yutilu safara ash'afa aghbara yamuddu yadayhi ila samaa ya rab va mat'amuhu haram va malbasuhu haram va mashrabuhu haram va ghuzya bil haram fa nastajabuh. Payg'ambarimiz bir kishini zikr qildilar. Safarda yurgan odamni duosi ijobat bo'ladi. Ammo bir kishi deyapti payg'ambarimiz, safarda uzoq yurdi, yegani harom bo'lib ketdi, harom xarishda yo'riyapti. Kiygani harom bo'lib ketdi, ichgani harom bo'lib ketdi, harom bilan o'ralib qoldi. Yana qo'lini ko'tarib duo qiladi. Ey Rob, ey Rob, qayoqdan ijobat bo'lsin deydi. Musofirni duosi ijobat bo'ladi. Lekin shu ijobat bo'lishidan to'sib qo'yadigan sabablar bor. Shu sabablarda qilsa duosi ijobat bo'lmaydi. Tushunarlimi ukalar? İlacı barıca qarz bo'lmaslikka harakat qilaylik. İlacı barıca. Çünkü qarzdorlik yomon narsa ekanligiga payg'ambarimizning duosi dalil. Allohumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan duosi. A'udzu bika min ghalabati ad-dayni va qahri rijal. Qarzda yengilib qolishlikdan, odamlarni qahriga qolib ketishlikdan panoh tilayman degan payg'ambarimiz. Qarz, qarz duolarni uzilish ijobat bo'lishini to'sib qoladigan sabablardan. 8-dan qarzga pul bergan odamda ham pulga ehtiyoji bor. Allohdan qo'rqish har qanday mu'minni katta kichik mushkulasi bo'lsin, hal bo'lishini oson qiladi. Va man yattaqillaha yaj'allahu makhraja. Kim Allohdan taqvo qilsa, Alloh unga har bitta mushkuladan chiqishlik yo'lini ko'rsatadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Aqulu qawli hada astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.